Siz tasvirlarda ko'rgan ushbu holat bolakayning sotuvchidan maxsus QR kodli chek berishni talab qilgani sababli yuz bergandi. Xaridor sifatida mahsulot sotib olgan shaxsning aslida buni so'rashiga hojat qolmasligi kerak. Ammo bola chek so'rab ham tarsaki edi, ham undan so'kish eshitgan. Kamiga tadbirkor chekni chiqarib xaridorning yuziga mana bu tarzda otgan. Mazkur holat aks etgan video ijtimoiy tarmoqlarda ommalashib, jamoatchilikning keskin muhokamasiga sabab bo'lganidan so'ng, bolakay soliq qo'mitasiga taklif qilindi. Do'konga borib xarid qilaman, chek so'rayman, o'sha chekni oyinga beraman. Chekni foydasi, agar achigan narsani o'zim bilan olib kelsam, oyim meni qaytarib oborgin deb jo'natishgan. Kim men chekni ko'rsatib qaytarib oborganman. Chek olish nafaqat o'zimizga, hattoki davlatga ham foydasi tegadi. Qari odamlarga pensiya keladi, yangi maktablar quriladi, bog'chalar, bog'chadagi odamlarga oylik berishadi. O'shanga davlatimiz boy bo'ladi. Undan keyin ham men chek olaman. O'sha kuni men do'konga borganimda meni sotuvchi urgani va men oyimning oldiga borib, boshqa chek so'ramayman deb keldim. Menga dalda berishdi va tashabbukun nomi aytishdi. Qo'rqmagin, biz seni oldingdamiz, sen to'g'ri ketyapsan deyishdi. Biz sen tarafdamiz deyishdi. Yulduzxon hozir mana bu bolaning fikrlarini eshitib, o'zimdan uyalib ketyapman-da. Men yashirin iqtisodiyot haqida bu boladan kamroq narsa bilarkanman. Yana bu yerda faqat chek bilan bog'liq masala emas, jamoatchilik nazorati ham bor. Ya'ni yosh bola bo'lishiga qaramasdan vaziyatga e'tiborsiz emas, sotuvchidan xarid chekini talab qilyapti. O'z o'rnida iqtisodiy qing'irliklarning oldini olishga hissa qo'shyapti. Bugun hammamiz har kuni guvoh bo'lamiz. Bir do'konga kirsangiz, menda kartada pul bor edi, terminaldan urib olasizmi desa, yo'q, terminalimiz ishlamayapti yoki akkumulyator tugab qolgan, pul to'lov qilishimiz kerak, klik qila qoling, payp o'tkaza qoling degan gaplarni xuddi odatiy holdek deb biz ham xo'p deb o'tkazib ketaveramiz-da. Yana shunaqa holatlar bo'ladiki, naqdda to'lasangiz arzonroq to'laysiz degan takliflar ham tushadi. Ha, shunda biz hozir yashirin iqtisodiyotning ildiziga suv quyayotgan bo'lamizmi? Vaholanki bu yashirin iqtisodiyotning biz guvohi bo'lgan eng kichik, eng oddiy turi. Xayrli oqshom yaxshilar. Bugun biz mamlakatimiz miqyosida yashirin yoki qora iqtisodiyotni keltirib chiqarayotgan asosiy omillar, ularni bartaraf etish yuzasidan qanday choralar qo'llashimiz muhim ekanligi to'g'risida mutaxassislarimizga gapiring deymiz. Assalomu alaykum. Bu yashirin iqtisodiyot ishtirokchisi menimcha halovati bo'lmaydi. Agarki mas'ullar joylarda o'z xizmat vazifasini lozim darajada bajarganda yashirin iqtisodiyotga yo'l qolmaydi. Qonunlar mensinmaydigan davlatlarda yashirin iqtisodiyot albatta juda ham masalada. Qonunlar ishlamaydigan. Asosiy sabablardan bittasi bu soliq yukining yuqoriligi. Ko'pchilikda fikrida xalqni men davlatga to'layman, menga nima foyda degan tushuncha bo'ladi. Va to'lamayotganlarga ham befarq bo'lmasa. Albatta. Intizomli soliq to'lovchiga yana yuklama tushyapti-da. O'z-o'zidan bunda bir moliyaviy savodxonlik yetishmasligi ham sababda Hamzaka, o'zi aholimiz yashirin iqtisodiyot haqida qanchalik xabardor? Keling so'rovnomani ko'ramiz. Yashirin iqtisodiyot deganda nimani tushunasiz? Davlat tasarrufidan tashqarida bo'lgan iqtisodiyot. Bilmayman, tushunmayman u narsa. Yashirin savdomi? Menimcha soliq to'lamasligimiz kerak. O haqida eshitmaganman, lekin bilmayman. Kundalik turmush tarzimizda bo'ladigan shu moddiy pul almashinish yoki bo'lmasam shu savdo sotiq jarayonida insonlar tomonidan shu turli xil soliqlardan qochish. Hujjatsiz noqonuniy ishda? Bilmadim. Korrupsiya tomonidan ham olish mumkin. Taqiqlangan narsalarni sotishda. Yashirincha qilinadigan savdolarda. Birinchi marta eshitdim. Do'konlarda klik qilib yuboring deyishsa-yu, lekin chek berishmasa shikoyat qilishga haqqingiz borligini bilasizmi? Yo'q, bilmayman. Bilaman. Lekin qilmayman. Nima qilaman ularni kuydirib? Ular chek berishga majbur. Haqqim borligini bilaman. Ba'zida o'sha apparatimiz ishlamayapti, klik qilib yuboring deb ataydan ham aytishadi, chunki unda ham ularga qanaqadir foyda, manfaatdorlik borligini bilaman. Men ko'pincha o'zim so'rab olaman. Bilaman. Bilmasdim. Lekin chek obligatorligini bilaman. Ha, bilaman. Albatta. Chek berishi, albatta chek berishi 100% olish kerak, majbur. Chunki buni orqasi ko'p narsa yotibdi. O'sha chekni olasiz, demak o'sha nalogni vaqtida tushadi. Davlat tomonidan nazoratda bu o'zi mexanizmi.
Hamzaka, biz qisman yuqorida yashirin iqtisodiyotni turlari haqida gapirdik. Keling, hozir mehmonlarimizdan so'rasak. Yana nimalar yashirin iqtisodiyotga kiradi? Yashirin iqtisodiyot, xufiyona iqtisodiyot, yuqorida aytildi, qora iqtisodiyot. Bular hammasi bir xil tushunchalarga ega. Yashirin iqtisodiyot deganda rasmiy statistik va qonun hujjatlaridan tashqaridagi iqtisodiy jarayonlar tushuniladi. Ya'ni qanday? Norasmiy bandlik, soliqdan qochish, qora bozor, qora mehnat migratsiyasi, qonuniy faoliyat yuritayotgan tadbirkorlarning noqonuniy faoliyat, ya'ni faoliyatining bir qismini yashirin ravishda amalga oshirish kabi tushunchalar o'sha ko'rinishda namoyon bo'ladi. Norasmiy bandlik deganda tadbirkorlik subyektlari o'zlari faoliyat ko'rsatayotgan tadbirkorlik faoliyatida ishlar sonini ko'rsatmasligi, bir qismini ko'rsatib, bir qismini o'sha ko'rsatmasligi, bu ham aslida zamirida buni soliqdan qochish yotadi. Faoliyatini to'liq hisobotlarda aks ettirmasdan soliqdan qochish holatlari. Bular hammasi bu yashirin iqtisodiyotning ko'rinishlarini beradi. Yashirin iqtisodiyotni yana bir ko'rinishi, ya'ni yo'nalishi bu kontrabanda, ya'ni bojxona chegaralaridan noqonuniy tovar moddiy boyliklarni olib o'tish. Ya'ni ularni bizda endi TIF ten kodi bor, har bir tovarni chegaralar olib qo'yish, shuni TIF ten kodlarini almashtirib, bojxona to'lovlaridan qochish, yana imtiyozlardan noqonuniy foydalanish, bir qismini ko'rsatib, bir qismini yashirib, tovarlarni nomini o'zgartirib, hujjatda boshqa, mana shular hammasi ham kontraband, aksiz markasiz, bular hammasi yashirin iqtisodiyotning ko'rinishlaridan biri hisoblanadi. Umuman yashirin iqtisodiyot hozir shakli jihatdan 3 ta shaklga bo'linadi. Ular yashirin iqtisodiyot, rasmiy yashirin iqtisodiyot, norasmiy yashirin iqtisodiyot va noqonuniy yashirin iqtisodiyotlar. Rasmiy yashirin iqtisodiyotda korxona yoki bo'lmasa yakka tadbirkor ishlab chiqarilayotgan mahsulotini sonini hisobotlarda yashirishi yoki bo'lmasa xodimlar sonini yashirishi, yashirib daromadini oxir-oqibat o'sha daromadini yashirishga olib boradi. Ikkinchi bir turini aytdik. Bu norasmiy, ya'ni bunda qonun bilan taqiqlanmagan faoliyat turida ro'yxatdan o'tmasdan faoliyat ko'rsatish. Misol uchun ayrim sexlar bor yoki bo'lmasa hujjatsiz, ya'ni hujjat olmasdan faoliyat ko'rsatish norasmiy holatda. Uchinchi bu turi bu noqonuniy. Hozir yuqorida aytishdi, qonun bilan taqiqlangan faoliyat bilan shug'ullanish. O'sha qurol-yarog' savdosi deymizmi, narkotik moddalar savdosi yoki bo'lmasa kontrabanda tovarlar, kontrafakt tovarlar. Bularda hammasi ishlab chiqarish va sotish bu noqonuniy faoliyat hisoblanadi. Bularda jamlab keladigan hammasi mana shu 3 ta faoliyatni zamirida o'sha yashirin iqtisodiyotni keltirib chiqarishning maqsadi bu daromadni yashirish, oxir-oqibatda yashirish orqali soliqlardan qochish. Soliqlarni to'lamaslik maqsad. Tushunarli. Mana masalan, hozir juda ko'pchilik uy bekalari uyda o'tirib, onlayn do'konlar ochib, Telegram, Instagram orqali savdo qilishyapti. Ular ham qaysidir ma'noda yashirin iqtisodiyot ishtirokchilarimi shunda? Ularda faoliyati ham aslida ular uchun ham bizda o'zimizni band degan xizmatlarimiz bor. O'zini band qilyapti. O'zini band qiladigan bo'lsa, biz uni noqonuniy deb atay olmaymiz. U qonuniy faoliyat yuritgan holda 100 milliongacha faqatgina ijtimoiy soliqda yiliga 375 ming so'm to'lab, ham pensiyasiga ta'minlab qo'yishi mumkin, ham qonuniy faoliyat yuritib kelishi mumkin. Ya'ni baribir rasmiylashtirilgan bo'lishi kerak faoliyat. Rasmiylashtirilgan bo'lishi kerak. O'z-o'zini band qilish uchun hozir mana bizda soliq mobil rasmiylashtirilmagan bo'lsa-chi? Rasmiylashtirilmagan bo'lsa, u yashiringa kiradimi? Yashiringa kiradi. Noqonuniy faoliyat hisoblanadi. Shuning uchun biz ularga qulaylik yaratish maqsadida mana taksistlar bor, tikuvchilar bor, misol uchun uyda tikib siz aytayotgan faoliyat bilan pishiriq pishiruvchilar bor, qandolat mahsulot ishlab chiqaruvchi o'sha uy bekalarimiz. Ular bor yo'q shu soliq mobil ilovasida shuni o'z-o'zi band qilib ro'yxatdan o'tish orqali faoliyatini qonuniylashtirib qo'yish mumkin. Hamda o'sha kelajakda pensiyaga chiqqanda ham unga staj hisoblanadi. Demak, soliqlarni to'lab boradi har oyda. Yo'q. Yiliga 1 yil uchun 375 ming so'm. U ham ixtiyoriy, majburiy emas. Kelajak uchun-da, o'zining kelajagi uchun va o'sha soliq imtiyozlaridan yoki foydalanish uchun ham bu narsa kerak. Ma'lumotlarga ko'ra, bugun yurtimiz miqyosida birgina xizmat ko'rsatish sohasida 140 trillion so'm, qurilishda esa 50 trillion so'm, sanoatda 40 trillion so'mlik mahsulot yashirinligicha qolmoqda. Shu kabi aniq raqamlar
infografikadan o'rin olgan. Mutaxassislarning fikricha O'zbekiston yashirin iqtisodiyotining yillik hajmi mamlakat yalpi ichki mahsulotining qariyb 40% ni tashkil qiladi. Uy joy va transport vositalarining ikkilamchi bozori, norasmiy savdo va xizmatlar, shuningdek qishloq xo'jaligi kabi sohalar ushbu miqdorning asosiy tarkibiy qismlarini tashkil etadi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Statistika agentligi, Iqtisodiy tadqiqot va islohotlar markazi hamda Xalqaro valyuta jamg'armasi hamkorligida o'tkazilgan tadqiqotlar natijasi bo'yicha 2024 yil iyul oyida mamlakatda norasmiy iqtisodiyot ulushi 2023 yil uchun 35.5% ni tashkil etganligi ma'lum qilingan. Davlat soliq qo'mitasining hisob-kitoblariga ko'ra 2019 yilda yashirin iqtisodiyot yalpi ichki mahsulotning 48% ni tashkil qilgan. O'zbekistondagi vaziyat Markaziy Osiyo va mustaqil davlatlar hamdo'stligining boshqa davlatlaridan deyarli farq qilmaydi. Xalqaro valyuta jamg'armasining statistik ma'lumotlariga ko'ra mustaqil davlatlar hamdo'stligida yashirin iqtisodiyotning eng yuqori ulushi Ukrainada deyarli 45% qayd etilgan. Ikkinchi o'rinni 44.5% bilan Belarus, uchinchi o'rinni 43% bilan Tojikiston egalladi. Qozog'iston, Rossiya va Qirg'izistonda yashirin sektorning ulushi 38% atrofida bo'lgan. Shuningdek, Britaniyaning World Economics agentligi turli mamlakatlardagi yashirin iqtisodiyotni muntazam ravishda tahlil qiladi. Agentlik hisobotlarida 156 mamlakat iqtisodiyotida yashirin sektor mavjudligi qayd etilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, 2022 yil holatiga ko'ra yashirin iqtisodiyotning eng kichik ulushi AQShda, ya'ni 7.3%, eng yuqori ko'rsatkich Afg'onistonda, ya'ni 72% qayd etilgan. Endi hozir mana bir so'z bilan aytganda, davlatdan yashirincha yoki noqonuniy ko'rilgan foyda, daromad bu yashirin iqtisodiyot. Shundaymi? Jamlab aytadigan bo'lsak. Xo'p, endi masalan, bugun qanday omillar yashirin iqtisodiyotning o'sishiga olib kelyapti? O'zi nahotki bir tizim yaratishning iloji yo'qki, yashirin iqtisodiyotga murojaat qilish tadbirkorning o'ziga ham manfaat keltirmasin, yomon bo'lishini tushunadigan, shunga majbur bo'ladigan. O'zi nega odamlar yashiryapti daromadini? Bu noqulay muhitdanmi yoki aksincha iqtisodiyotni yashirish orqali ular noqulay muhitni shakllantiryaptimi? Yashirin iqtisodiyotda asosan yuzaga kelishdagi omillar bular soliqdan qochish dedik asosiy maqsadimiz. Asosan hozir biz tahlillarda ko'rganimizda yoki o'rganishlar o'tkazganimizda ko'proq tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanuvchi fuqarolarimizni, shaxslarimizni huquqiy saviyasini to'liq shakllanmagandi. Huquqiy bilimsizligi. Huquqiy bilimsizligi desak bo'ladi. O'zi bilib turib yashirin iqtisodiyotdan olib keladigan holatlar bor. Bilmasdan holatlar bor. Bu boya aytganimizdek qonunni bilmasdan o'shanga yo'l qo'yyapti. Ya'ni hujjat olmasdan keyinchalik qonuniy deb o'yladi. O'zi qonuniy deb o'yladi, lekin u noqonuniy bo'lib chiqadi. Uchinchi boyagi birinchisida o'zi biladi, lekin o'shalar iqtisodiy manfaatni ko'zlab, foyda olishni ko'zlab, davlatga maqsadi shu soliq to'lamaslik bo'ladi. U qonunni ham o'sha ma'lum bir tomondan biladi. U bilib turib qiladigan holatlar bor. Bu bo'yicha biz albatta ishni mahallaga tushib, mahalla yettiligi doirasida amalga oshiryapti. Maqsadimiz tushuntirishlarni olib borish, shu orqali soliq bazasini ko'paytirish, ya'ni ularni qonuniy ishlashlariga ko'maklashish. Agar raqamlarga qaraydigan bo'lsak, joriy yilning 9 oyi mobaynidagi soliq tushumlari o'tgan yilning shu davriga nisbatan 16%ga oshdi. O'zi mana huquqiy bilimsizlik deyapsiz-ku, bir tanishim bilan gaplashyapman, u aytayapti, biz maoshni konvertda olamiz dedi. Keyin bu noto'g'ri emasmi desam, yo'q, qaysidir ma'noda bu to'g'ri, chunki biz bir-birimizni nech pul olishimizni bilmasligimiz kerak. U boshqa tomondan shuni to'g'ri deb bilyapti-da. Shuni bila olmaydi-ku, hozir buxgalter hammaga chiqib buni nima deysiz? Yo'q, bu yerdagi masala umuman boshqa yoqda ekanligini bilmayapti haligi. Uni ijtimoiy himoyasi yo'qligi, u rasman u ishxonada ishlamasligi aslida, to'g'rimi? Bu narsalar uni aqliga ham yetayotgani yo'q-da. O'zi qonuniy faoliyat ko'rsatish ularning faoliyatini qanchalik o'zgartirishi mumkin? Shuni tushuntirishimiz kerak-da. Qanday afzalliklar bor, ya'ni o'sha qonuniy faoliyat yashirmasdan faoliyat yuritishdi. Bu bo'yicha soliq tizimida mana oxirgi 4 yil 5 yilda qaraydigan bo'lsak, tubdan o'zgarish qilinib kelinmoqda. Shu to'liq soliq tizimi tadbirkorlar uchun qulay muhit yaratish uchun raqamlashtirib kelinmoqda. Misol uchun oldin tadbirkorlar qiynalishardi, qog'ozda elektron fakturalar yuritishardi. Uni ikkinchi tomon tasdiqlash uchun qaysidir taksi yoki shopirni borib tasdiqlab kelar. Hozirda 100% 2020 yildan to'liq elektron fakturalar qilindi. Undan tashqari
o'sha nazorat kassa mashinalari oldin soliq organlari bilan integratsiya qilinmagandi. Hozirda onlayn nazorat kassa mashinalari kassapalardagi savdo tushumini urdimi, u sirasi qonuniy faoliyat daromad sifatida tan olinadi. Oldin ijaraga qo'yish uchun oddiy fuqaro notariusga borib, o'chirda turib, uni to'lovlarini qilib, ortiqcha vaqt ham sarflanardi. İki tamam var. Hazırda yani telefon, soliq mobil orqali talaba bo'ladimi, kim uyini ijaraga bermoqchi bo'lsa, bu ham bir yashirin faoliyatdan chiqish hisoblanadi, ya'ni daromadlarni legallashtirish. Ijara tizimi ishlab chiqildi. Tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash, ya'ni to'g'ri faoliyat yuritish yashirindan ko'ra yaxshiligini ko'rsatib berish maqsadida mana barqarorlik reytingi degan tadbirkorlarga ko'rsatkich chiqib. Bu tashabbus o'sha tadbirkorlarning o'zidan chiqdi. Bizga o'sha kontragentlarimiz, hamkorlarimiz haqida bilaylik. Qanday o'zi biz bila olmayapmiz degandan keyin o'sha tadbirkorlarning o'zini barqarorlik reytingi ishlab chiqarildi. Bu reyting ishlab chiqib beradi reyting tadbirkorga. Bu yuqori reyting toifasiga ega bo'lsa, agar 3 ta ad ko'rsatkichga bo'lsa, qo'shilgan qiymat solig'ini 1 kun muddatda avtomat qaytarib olishi mumkin hamda hech qanday soliq tekshiruvlari o'tkazilmaydi. Xotirjam bemalol faoliyat yuritsa bo'ladi. Noqonuniy faoliyat bilan qonuniy faoliyat o'rtasidagi farq yaxshi yomon tomonlarini ko'radigan bo'lsak, birinchidan davlat ro'yxatidan o'tiladi. Bu orqali pensiya to'loviga kafolatlanadi. Texnika xavfsizlik tomonidan bunga kafolatlanadi. Agar hozir biz ko'ryapmiz, ko'pchilik qurilish jarayonida texnika xavfsizlik qoidalarini buzgan holatda halok bo'lish holatlari bo'ladigan bo'lsa, uning oila a'zolariga kompensatsiya badallar to'lab berilmaydi. Chunki u norasmiy, ro'yxatda yo'q. Yo'q odam o'zi. Umuman yo'q odam. Ro'yxatda yo'q, konvert usulda olayotgan. Pensiya ham olmaydi. Pensiya ham olmaydi. Ko'rdik, tahlillarda, o'rganishlarda bo'ldi. Bir taksi faoliyati bilan shug'ullanayotgan, ya'ni ro'yxatdan o'tmagan holatda viloyatdan taksi bilan kelayotgan. Lekin u mijozlar qabul qilib kelinyapti. Lekin yo'lda kelgan vaqtida dan xodimi to'xtatib, uni mashinasi tekshirilgan vaqtida taqiqlangan tovar chiqyapti. Psixotrop, kontrabanda yoki bo'lmasa o'sha narkotik moddalar. Bu bilan teppa-teng o'sha shofyor ham, o'sha haydovchi ham javobgar hisoblanadi. Ishtirokchi bo'lib qoladi. Agar qachonki bunda hujjat bo'lganda edi. Qurolga aylanardi keyin. Davlat ro'yxatidan o'tkazib, taksichilik faoliyatini bo'layotgan bo'lsa, bunga o'sha tomondan kafolat bo'lardi. Bo'ladi. Bu jinoyatga daxlsiz. Bu jinoyatga daxlsiz deb. Shu jihatlarni bilmasa kim? Yana shunaqa holatlar borki, korxonalar agar yashirin sex qilib, tashkil qilib ishlab chiqarilayotgan bo'lsa, o'shaning oqibatidan qaysidir bir iste'molchi jabr ko'radigan bo'lsa, jinoiy javobgarlikgacha nima belgilanadi. O'zi inson uchun bir ko'ngil xotirjamligi muhim narsada. Mana bu yashirin iqtisodiyot ishtirokchisi menimcha halovati bo'lmaydi. Chunki bu yashirin narsa bari bir kunmas bir kun fosh bo'ladi va o'sha topgan millionlab daromadi ham bir kunda chiqib ketishi mumkin va eng yomoni ishonchsizlik paydo bo'ladi unga nisbatan. Bu asosiy sabablardan bittasi bu soliq yukining yuqoriligi. Tadbirkorlik subyekti yuqori soliq to'lashdan ko'ra uni to'lamasdan faoliyat yuritishni afzal biladi. Agar soliq yuki yuqori bo'lsa, soliq hisoblash va uni to'lov tartiblarining murakkablashganligi ham bu yashirin iqtisodiyotni olib kelishiga aylanib o'tishiga sabab bo'ladi. Ikkinchisi bu korrupsiya va suiiste'molchiliklarning ko'pligi. Nima uchun? Agarki mas'ullar joylarda o'z xizmat vazifasini lozim darajada bajarganda yashirin iqtisodiyotga yo'l qolmaydi. U faoliyat yuritayotgan hududda uni ko'rmaslik mumkin emas. U mahalla bor, boshqa uchastka inspektorlari bor, jamoatchilik nazorati degan tushunchalar bor. Ishlash kerak. Agarki biz shunchaki beparvo bo'lib, be'tibor bo'lib o'tib ketadigan bo'lsak, bu rivojlanib ketaveradi. Endi bu yerda iste'molchiga ham ko'p narsa bog'liqda. Masalan, bir qaror bilan farzandlari xususiy maktabga boradigan ota-onalarining 3 milliongacha bo'lgan to'lovlari o'sha maktab uchun daromad solig'idan ozod qilindi. Men farzandim uchun olib borib naqd to'lagandan ko'ra kartamdan o'tkazish menga ma'qul bo'lib qoldi. Ularning hisob raqamiga o'tkazaman va 1 yil o'tgandan keyin ariza topshirib, men u haligi 12% daromadim qaytarib oldim. Solig'imni qaytarib berishdi menga. Telefonda o'tirib qilindi shu ishlarda. Shuning uchun bu iste'molchiga ham aslida manfaatli va biz tadbirkorlarning o'ziga bu savolni berib ko'rdik. Ularning fikri bu borada qanday ko'ramiz? Yashirin iqtisodda ishlash
ishlash sabablari eng avvalo albatta soliqlardan qochish bo'lishi mumkin. Mamlakatimiz tomonidan soliq organlari tomonidan berilgan imkoniyatlarni bilmasliklari, yollanma ishchilariga ish haqini kamroq to'lash, olinadigan ish haqisini balki bir xillada 10 barobar kamroq ko'rsatish, bizneslariga shu pul obarotidagi pulini tejash deb o'ylayman. Balki bu narsa keyinchalik tadbirkorlarni yanada katta o'sishga, masshtabni biznes qilishiga to'siq bo'lishi ham mumkin yashirin iqtisod. Har bir tadbirkorning orzusi o'zini tanitish, o'zini biznesini yanada kengaytirib, o'zini lichni brend sifatida dunyo miqyosida olib chiqish. Buning uchun esa birinchi qadam bu yashirin iqtisoddan o'tib, o'zini ochiqlik tomon, o'z biznesini qanchalik shaffof yuritsa, chet el hamkorlar topishi mumkin, chet elda o'zini nomiga egashi mumkin, o'zini brendini butun jahon biladigan darajada yuksalishi mumkin. Hunarmand ayollarimiz bizneslarini jahon miqyosiga olib chiqishlari mumkin. Internet orqali hozir savdo-sotiq qilayotgan ayollarimiz esa Ozon, Alibaba, balki Uzum marketplace'lar orqali o'zini o'zi band qilish orqali o'zlarini bizneslarini kengaytirishi mumkin. Abarotlarini ham ko'paytirishlari mumkin. Butun dunyoda mavjud deyapmiz yashirin iqtisodiyotni. Bu borada unga qarshi kurashish yo'lida xorij tajribasini o'zlashtirish ham yaxshi samara bersa kerak. O'rganilganmi o'zi bu? O'zi boshqa mamlakatlarda yashirin iqtisodiyotga qarshi qanday kurashiladi? Bu hamma mamlakatda mavjud. Faqat ko'lamini baland pastligi bilan farq qiladi. O'sha rivojlangan davlatlarda yashirin iqtisodiyot ko'lami past. Chunki yani, raqamlashtirilgan. Ya'ni qoloq rivojlanmagan davlatlarda yashirin iqtisodiyot ko'lami yuqori. Mana shu jihatlar bilan olib qaraydigan bo'lsak, asosan Osiyo davlatlaridan Singapur, Janubiy Koreya yoki Yaponiya davlatlarini bir nima qilsak, bularda yashirin iqtisodiyot ko'lami past. Nima sabab? Birinchi navbatda bularda soliq madaniyati shakllangan yoshlikdan. O'sha bolaligida vaqtida bog'chaga borish vaqtidan ularda soliq madaniyatini shakllantirib ko'riladi. Ularni ta'lim sohasini bir o'rgandim. O'rganish jarayonida shu narsani amin bo'ldimki, 6 yoshdan maktabga bora ekan, ungacha bog'cha, keyin maktab jarayonida har bir darsga jarayoniga kirgan vaqtida o'qituvchi boshlab tabiat to'g'risida, jamiyat to'g'risida o'zini nimasini bildirar ekan fikrini. Misol uchun tuproqni iflos qilmasligimiz kerak. Tuproqdan daraxt o'sib chiqadi, daraxtdan meva hosil bo'ladi. Notoza tuproq bo'ladigan bo'lsa meva zararlanadi. Sen yegandan keyin kasal bo'lasan, ota-onangning puli shunga sarflanadi ko'p va sarflanish jarayonida senga konfet, chupa-chups olib bermaydi. Zanjirni juda oddiy tilda tushuntirib beryaptimi? Konfet olib bermasligiga olib borgandan keyin bolada shu narsa shakllanadi. Demak, men qo'rquv paydo. Bu qo'rquv, konfetsiz qolish yoki marozinsiz qolish qo'rquvi bo'ladi. Soliqqa bog'liq ekan deydi-da. Soliq u uchun eng oliy qadriyatga aylanadi. To'lovlarni to'lashlik madaniyati. O'zani Amerikaning qaysidir rahbari, prezident aytganki, Amerikada ikkita narsadan qochib bo'lmaydi. Bu birinchisi o'lim, ikkinchisi soliq. Soliqdan. Siz aytgan misolni lekin yaqinda o'sha muvaffaqiyatsiz urinish bo'ldi. O'sha maktabga kirib, birinchi dars boshlangan kunimi, 2-sentyabr kuni. Soliqchilar kirib, maktab o'quvchilariga otangizga ayting, soliq to'lab qo'ysin degan. Endi soliqchilar borish kerak emas-da, mana ta'lim dasturiga kiritilgan deyapti. O'sha o'qituvchilarning o'zi, o'qituvchilarning o'zi bolalarda soliq madaniyatini shakllantirishyapti. Bu muhim jihat. Yashirin iqtisodiyot dunyoning qaysi mamlakatlarida bugun avj olgan? Qaysi davlatlarda aynan qaysi sohalarda ko'proq qayd etilgan? Mavzuni muxbirimiz o'rgangan, ko'ramiz. Ayrim hisob-kitoblarga ko'ra, o'tgan asr oxirlarida yer yuzidagi yashirin iqtisodiy aylanma 8 trillion dollarga yoki jahon yalpi ichki mahsulotining 27.5% ga teng bo'lgan. Yashirin iqtisodiyot eng rivojlangan mamlakatlarga Lotin Amerikasi va Afrika mamlakatlari kiradi. Masalan, 1999-yil Misr va Nigeriyada u yalpi ichki mahsulotning 70% ga teng bo'ldi. Masalan, Nigeriyadagi yashirin iqtisodiyot 2023-yilda yalpi ichki mahsulotning taxminan 53% ni tashkil qilgan. Buning sababi sifatida korrupsiya va yengil soliqlar tizimidagi
kamchiliklar ko'rsatiladi. Neft sektorida ko'pincha qora bozorda mahsulotlar sotilib, soliqlardan qochiladi. Gretsiyada yashirin iqtisodiyot yalpi ichki mahsulotning 20-25% ni tashkil qiladi. Ayniqsa kichik bizneslarda pul aylanmasi ro'yxatga olinmaydi. Turizm mavsumida mehmonxona va restoranlarda naqd pulga hisoblashlar orqali soliq to'lashdan qochish holatlari keng tarqalgan. Yuqori qo'shimcha qiymat soliq stavkalari va ijtimoiy sug'urta soliqlari ushbu sohalarda soliq to'lashdan bo'yin tovlash, ayniqsa kvitantsiyasiz xizmatlar ko'rsatishi mumkin bo'lgan yakka tartibdagi tadbirkorlar orasida soliqlardan qochishga yordam beradi. Ispaniyaning yalpi ichki mahsulotining qariyb 18% ni tashkil etuvchi yashirin iqtisodiyoti asosan yuqori soliq yuklari, murakkab mehnat qoidalari va keng tarqalgan naqd pulga asoslangan operatsiyalar kabi omillar tufayli rivojlanmoqda. Ispaniyaning norasmiy iqtisodiyotida qurilish, shakana, savdo va qishloq xo'jaligi kabi sohalar mavjud. Ayniqsa qurilish sektori bunga katta hissa qo'shyapti. Uning yalpi qo'shilgan qiymatining deyarli 3dan 1 qismi ro'yxatga olinmagan iqtisodiy faoliyatga to'g'ri keladi. Ko'rishingiz mumkin, aksariyat hollarda yashirin iqtisodiyotning vujudga kelishi korrupsiya va soliqlar tizimidagi kamchiliklar sabab vujudga keladi. Ya'ni mamlakatlarda korrupsion harakatlar davom etar ekan, yashirin iqtisodiyot qulochi kengayib boraveradi. Mana endi yashirin iqtisodiyotga qarshi kurashda davlat yoki organlar o'zini ishlab chiqqan strategiyasini, lekin bu jarayonda faqat ularning harakatlari bilan natijaga erish qiyinda. Jamoatchilikning ham ishtiroki bu yerda muhim. Odamlarning, iste'molchilarning biz shunday kunda kunora ko'rib o'tib ketayotgan narsalarimizning ichida yashirin iqtisodiyot tiqilib yotibdi-da misollar. Masalan, oddiy bir misol, biz 15 ming so'mga chek bermagan tadbirkorni kirib bosyapmizda, jarima qilyapmizda, lekin to'yimizga masalan 10 ming 15 ming dollarga xonandani chaqirib xizmatga uni qo'liga naqd pul beryapmiz, u hech qayerda ko'rinmayapti. O'zimiz qilyapmiz shu ishni, shu organlarning xodimlari ham shu ishni qilyapti. Soliqchilar ham qilyapti to'y qilsa o'sha nimalar. Yoki blogerga reklama qilib berdi, masalan, buncha pul beryapmiz, naqd beryapmiz, u ham hech qayerda. Bunaqa ishlar juda ham ko'p. Kuryerlarni masalan ushlab olyapmizda, sani ruxsatnomang bormi, soliq to'layapsanmi deymizda, u o'zi talaba bo'lsa, u tirikchilik qilib yurgan odam bo'lsa. Lekin nazarimda mana shu yashirin iqtisodiyotga qarshi choralar hamma uchun birdek ishlamayotgandek. To'g'rimi, qo'shilasizlarmi? Ikki xil standart bormi haqiqatda, yo unday emasmi? Yashirin iqtisodiyotga qarshi kurashda bir narsani bilish kerak. Agar adolatsizlik bo'lsa ham yashirin iqtisodiyot rivojlanib ketadi. Misol tariqasida aytishim mumkin, katta alkogol mahsuloti ishlab chiqaruvchi korxona faoliyati tekshirildi, o'rganildi. Juda katta miqdordagi yashirin ravishda ishlab chiqarilgan alkogol mahsulotlari olingan. Naqd pulda xarid qilib, spirt mahsulotlarini tayyor alkogol mahsulot ishlab chiqarganligi va uni muomalaga kiritganligi holati aniqlandi. Bu katta korxona juda katta miqdorda, ya'ni soliq to'lashdan bo'yin tovlaydi. Mm. Lekin o'qituvchi, uni oyligi cheklangan, lekin u soliq to'laydi. Mana shu joyda savol tug'iladi. Katta korxona soliq to'lagisi kelmaydi. Boy korxona, ta'sischilari, rahbarlari juda ham albatta juda katta daromadga ega, yaxshi sharoitlarda yashaydi. U soliq to'lamasdan mana shunaqa yashirin iqtisodiyotga yo'l qo'yadi. Lekin o'qituvchilik faoliyatini amalga oshirib, mashaqqatli mehnatni amalga oshirib, u soliq to'layapti. Mana shu joyda nomutanosiblik bor. Mana shu joyda ishonchsizlik paydo bo'ladi. Shuning uchun har bir tadbirkorlik subyekti faoliyatini amalga oshiryaptimi, albatta majburiyatlarini bajarish kerak. Bir limit bo'yicha gaplashganimizda esingizda bo'lsa, o'shanda eng katta qonun buzilishlari kim tomonidan desa, boylar tomonidan dedilar. O'sha o'qituvchi, o'sha nafaqaxo'rlar birinchilar qatorida to'lovni amalga oshirar ekan. Ko'p o'sha yirik-yirik ishlab chiqarish korxonalarining rahbarlari qochyapti mana shu oddiy elektr energiyani to'lashdan deb aytishgandi. Yana bitta bizda dunyo qarashi bor-da. Bugun bir yashirin iqtisodiyotga ko'zimiz tushsa, shuni xabar qilsak, biz sotqinmiz. U yoki jamoatchilik ichida biz baloga qolib ketamiz. U shug'ullanayotgan odam qahramon, u haqida xabar bergan odam sotqin. Qachon biz o'rganamizki, masalan, shu haqiqatdan ham shu yashirin iqtisodiyotdan kelayotgan zarar ertaga meni ustozimni oyligi yoki onamni pensiyasi kechikishiga yoki bir kasalxonada men uchun bir o'rin paydo bo'lmay qolishiga sabab bo'ladi-ku bu. Ya'ni bugun mana shu narsani odamlarga, jamoatchilikka tushuntirish borasida qanday natijalar bor? Yana shu o'rinda nima beradi? O'sha daromadni yashirmaslik, o'sha yashirin iqtisodiyotga chek qo'yish oddiy odamlarimizga, yurtdoshlarimizga o'zi nima beradi? Yashirin iqtisodiyotning asosiy ta'siri bu daromadni kamayishiga olib keladi. Yuqorida ham aytildi, soliqlar davlat byudjeti daromadlarining asosiy manbai hisoblanadi. Agar soliqlar to'liq tushmasa, yashirin ravishda, xufiyona ravishda faoliyat ko'rsataversa, soliqlar tushmasa, davlat byudjeti daromadlari kamayib ketishiga va
davlatning ijtimoiy dasturlarini, ijtimoiy siyosatini amalga oshirish imkoniyati bo'lmay qoladi. Ya'ni maktablar qurilishi kechiktiriladi. O'quvchilarni, tibbiyot xodimlarini oyliklari kechiktirilib tushiriladi. Byudjetdan daromad oladigan, byudjetdan xarajat qilinadigan dasturlar, ijtimoiy dasturlar, oylik maoshlar, boshqa nafaqalar o'z vaqtida to'lanmasligiga olib keladi, to'lanish imkoniyatini pasayishiga olib keladi. Inflyatsiyani yuzaga keltirishi mumkin, narx-navo oshib ketadi, oyliklarni ko'tarish imkoniyati bo'lmaydi. Yashirin iqtisodiyot rivojlangan davlatga investitsiya kelmaydi. Ko'pchilikni fikrida xalqda men davlatga to'layman, menga nima foyda degan tushuncha bo'ladi. Nima uchun? Chunki soliqlarda shunaqa nima borki, masalan, elektr energiyasini biz iste'mol qilamiz, ko'rinib turadigan narsa. Gazni iste'mol qilamiz, to'laymiz, suvni ichamiz yoki iste'mol qilamiz. Lekin soliqlar ko'rinmaydigan narsa. Cho'ntagidan xuddi zararga ketgandek pul to'lanadi-da. Shuning uchun sal og'riqli bo'ladi ko'pchilikni tushunchasida. Nima uchun men davlatga to'lashim kerak degan bir savolni qo'yadi. O'sha soliqlar yana qayta taqsimlanib xalqda o'ziga boradi. Pul ko'rinishda qaytmagani uchun xuddi bir yo'qdek tuyuladi. Yo'llar bolajonlarimizni maktabida o'qishga qaytadi. Tez yordamga benzin bo'lib quyiladi o'sha. Quyiladi, dori-darmon bo'lib qaytadi. Umuman fuqarolarning farovon hayoti uchun xizmat qilinadigan jarayon bu. Mana misol keltiraman. 10 kishi bo'lib kafegami kirdik. Taomlanamiz. Yegan taomimiz 1000 so'm bo'ldi, misol tariqasida. Endi shu 10 kishiga bo'lib taylansa 100 so'mdan tushadi. Agar 2 kishi to'lamasa shu yerda. Yuk 8 kishiga to'lash kerak bo'ladi. Yuklama bu yoqqa tushadi. 8 kishiga tushadi. Agar yana 2 kishi to'lamasa 6 kishiga tushadi. Xuddi shunday, agar fuqarolarimiz ham hammasi soliqlarni to'laydigan bo'lsa, soliq yukini ertaga tushirishimiz, yana stavkalarni tushirish imkoniyatimiz paydo bo'ladi. Va to'lamayotganlarga ham befarq bo'lmasa. Befarq, bu o'sha befarq bo'lmasa. O'sha siz aytgan 2 ta odam bilan 4 ta odamga ham nima to'lamayotgan bo'lsa bo'pti demaslik kerak-da. Albatta. Intizomli soliq to'lovchiga yana yuklama tushyapti-da haligi to'lamayotgan. To'g'ri aytayapsiz. O'sha intizomli soliq to'lab yurgan odamga yana yuklama tushib boshlanadi. Yana bitta savol shu o'rinda. Mana masalan, tarozida 1 kilo deb 900 gram berish mahsulotni yoki 100 metrning ichida 1 metr urib qolish nimanidir yoki benzinni sotganda litr masalan 50 litrdan 2 litr urib qolish. Bu endi iste'molchilar huquqini poymol qilish bilan birga bu ham yashirin iqtisodiyotga misol bo'la oladimi? Yashirin iqtisodiyotga olib keladi bu narsa. Chunki bu o'zini xarajatida, misol uchun, ma'lum bir mahsulotni ishlab chiqarish uchun ma'lum bir birlik xomashyo ketishini belgilagan bo'lsa, misol uchun bitta pishiriq deymiz, ana qandolochilik mahsulotlariga 1 kilo un ketadigan joyida u 900 gramni ishlatdi. Lekin hisobotlarda 1 kilo deb yozayapti. O'sha siz o'tirgan kafeda 1 kilo baliq buyurtma qildingiz, sizga 900 gram oldi. 900 gram berdi. Lekin u hisobotlarida 1 kilo deb ketkizadi. Yashirin iqtisodiyot. Yaxshi, natijada bu xarajatlarni ko'paytirishga olib keladi. Oxir oqibat o'sha foydani kamayishiga olib boradi. Bu bilan yana soliqlar. Yashirin iqtisodiyot odamlar orasida savdo aloqalari boshlangandan buyon bor va u har qancha harakat qilinmasin yashab kelmoqda. Unga qarshi kurashishda mavjud strategiyalar nima sababdan yaxshi natija ko'rsatmaydi? Bu haqda lavha bor. Yashirin iqtisodiyot bu soliqlardan qochish faoliyatini amalga oshirish va bu borada soliqlarni umuman olganda qonunlarni chetlab o'tish. Shuni ham ta'kidlab o'tishimiz kerak, yashirin iqtisodiyot bu aynan iqtisodiy faoliyat bilan shug'ullanayotganingizda sizning faoliyatingizdan hech kim xabardor bo'lmaydi va bu borada siz xalqona qilib aytganda kam sarf xarajat qilasiz, soliqlarni to'lamaysiz va ko'proq foyda olasiz va bunda davlat sizdan hech qanaqa manfaatdor bo'lmaydi va siz davlatga hech qanaqa foyda ham keltirmaysiz. Shuni ham ta'kidlab o'tishimiz kerakki, bugungi kunda aynan yashirin iqtisodiyot butun dunyo bo'ylab urchib ketdi va bu narsaga qator choralar ko'rilayotgan bo'lsa-da rivojlanishda davom etyapti. Xo'sh, bunga sabablar nimada? Aynan bu borada iqtisodchilarning ham o'z fikrlari bor. Yashirin iqtisodiyot avvalo jamiyatda iqtisodiy faoliyatni keng jamoatchilikdan yashirish uchun qulay bo'lgan taqdirda va bunga sharoit mavjudligida paydo bo'ladi. Bu iqtisodiyotning rivojlanishiga sabablar juda ham ko'p. Masalan, soliqlarning oshirilishi, turli xil litsenziya, sertifikat va ruxsatnomalar olinishda ko'zda tutilmagan xarajatlarning mavjudligi, xomashyo mahsulotlar yetkazib berilishda tegishli hujjatlarni rasmiylashtirishdagi qiyinchiliklar. Yashirin
iqtisodiyoti valyuta qaro bozorining o'rni juda ham katta hisoblanadi. Bizning mamlakatda ham eng yirik naqd pul aylanmalari xorijiy valyuta bo'lmuş AQSh dollarida amalga oshiriladi. Noqonuniy yirik bitimlar, uy joy, avtomobil oldi sotisi va boshqa ko'plab tovar oldi sotisi yig'inisi aynan shu ham yashirin iqtisodiyotning rivojlanishiga asosiy sababchilardan biri hisoblanadi. Oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsak, tekstil fabrikalarida ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning tan narxi xufiyona tarzda ishlab chiqarilayotgan mahsulot tan narxidan qimmat bo'ladi. Sababi aynan bunga xarajatlarning soni ham ko'p, ya'ni soliqlar to'lanadi, bundan tashqari ishchilarga to'lov to'lanadi va albatta texnika va ular bo'yicha ham turli xil to'lovlar mavjud. Shu sabab ham aynan xufiyona tarzda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning tan narxi nisbatan arzon bo'lib, ular bozorga ko'proq ketadi. Bu narsaning oldini olish borasida qator ishlar amalga oshirilyapti. Nega bunga qarshi choralar samara bermaydi dersiz? Aynan buning ham o'ziga xos sabablari bor. Yashirin iqtisodiyotning saqlanib qolinishi ko'pincha davlat nazoratining cheklanganligi, yuqori darajadagi korrupsiya, shuningdek, aholining yashirin faoliyatdan foyda olish istagi bilan bog'liq. Hattoki rivojlangan davlatlarda yashirin iqtisodiyotning ijobiy taraflari ham kuzatilgan. Masalan, Yevropa mamlakatlarida turg'unlik, krizis paytida ish o'rinlari qisqargan sharoitda xodimlar norasmiy sektorda vaqtinchalik ishlab turganlar. Bu esa ushbu ishsiz qolgan xodimlarni och qolish va qiyinchiliklarga duch kelishdan saqlab qolgan. Shuning uchun ham ayrim rivojlangan davlatlarda yillik yalpi ichki mahsulotning 14-15% miqdorida yashirin iqtisod optimal hajmi hisoblanadi. O'zi tahlil qildim kecha, ikkiga bo'linganda bu mavzu. Kimdir soliqlarni kamaytirish desa, kimdir o'sha jazo choralarini qat'iylashtirish kerak deb aytishyapti. Qaysi biri o'zi samaraliroq? Aslida har ikkalasi ham samarali hisoblanadi. Yashirin iqtisodiyotni oldini olishning asosiy choralaridan hisoblanadi. Ya'ni o'sha noqonuniy faoliyat ko'rsatayotgan yoki daromadini bir qismini yashirayotgan yoki norasmiy bandlikda xizmat qilayotgan bularning hammasi keyingi maqsadi o'zi bu soliqdan qochish. Agar uni o'z vaqtida oldini olmasak, unga tegishli choralar ko'rmasak, jazo qo'llamaydigan bo'lsak, halol ishlab turgan subyektlarni ham yashirin iqtisodiyot tomonga o'tib ketishiga olib keladi. Yetaklaydi haligilar o'zi bilan. Albatta, raqobat muhiti buziladi. Yuqorida aytilmasdan qoldi, bu eng yomon tomoni, zarari bu raqobat muhitini buzilishi. Ya'ni ro'yxatdan o'tib halol ishlab turgan tadbirkorlik subyektlari bilan ro'yxatdan o'tmasdan yashirin ravishda faoliyat ko'rsatayotgan subyektlar ishlab chiqargan mahsulotining narxida farqi bo'ladi. Agar u halol ishlab turgan bo'lsa, soliqlarni o'z vaqtida to'lab kelayotgan bo'lsa ro'yxatdan o'tib, uning mahsulotining narxi yashirin ravishda ishlab chiqarilgan mahsulotning narxiga nisbatan qimmatroq bo'ladi, natijada uni bozori ertaga sinib qolishi mumkin. Sinib qoladi. Raqobat muhiti buziladi. Yoki yana bir xavf bor, jamiyatga nisbatan faqat uni narxiga qarab olinyapti-ku, sifatsiz mahsulot va sifatsiz xizmat ega bo'ladi jamiyat. Sifat muvofiqlashtirilmagan, sifat sertifikatlariga ega bo'lmagan mahsulotlarni ishlab chiqarilishi mumkin. Xavflida endi buni so'zi. Albatta, xavf. Bu eng yana bitta faoliyat turi bor, bu farmatsevtika sohasi. Bu o'ta dolzarb bo'lib turgan, muhim bo'lib turgan sohalardan bittasi hisoblanadi. Ayniqsa yoshlar orasida bu ko'p uchrayapti, psixotrop dori vositalarini noqonuniy aylanishi. Bu hammasi bu yashirin iqtisodiyotni mahsulu mana shu. Hozir bizni o'sha iste'molchilar, soliq to'lovchilar tomosha qilyapti, tadbirkorlar tomosha qilyapti. Va ekranning nari yog'ida hech ajablanmayman, aytayotgan bo'lishi mumkin-da, sizlar gapirasizlar-da, lekin biz tadbirkormiz, mana masalan haqqoniy ishlaymiz desak, ertaga bir narsani hujjatini tezlashtirib hal qilib berish uchun kimgadir berishimiz kerak. Korrupsiya masalasiga ozgina kirdik-ku, lekin chuqurlashmadik. Yoki masalan qaysidir ishni bitirishimiz uchun kimgadir naqd olib borib bermasak ishimiz hal bo'lmaydi. Biz majburmiz keyin yashirin iqtisodiyot bilan qaysidir qismini buni amalga oshirishga degan gaplar bo'lishi mumkin. Yoki odamlarimiz hozir soliq haqida gapiryapmiz. Soliq bu yerda hech qanaqa soliqni ko'paytirish yoki soliq foizini stavkasini oshirish haqida tayyorgarlik ketayotgani yo'q. Uni noto'g'ri tushunmanglar. Faqat va faqat mana shu yashirin iqtisodiyotga befarq bo'lmaslik va uni payqash haqida gaplashyapmiz. Umuman nafaqat shaxslar, balki butun boshli davlatlar yashirin iqtisodiyotga yo'l qo'yadi. Biz buni bilamiz. Bugungi kunda qanday holatlar bor bu bo'yicha? Masalan, odamlardan tashqari davlatlarning o'sha yashirin iqtisodiyotlariga misollar bormi? Davlatlar miqyosida agar misol keltiradigan bo'lsak, bular misol uchun aytdikki, yashirin iqtisodiyoti ko'p bo'lgan davlatlar, bular ayniqsa mana qoloq davlatlar. O'sha Afrika mamlakatidagi davlatlarda, misol uchun Janubiy Amerika mamlakatidagi davlatlarda ko'proq o'sha yashirin iqtisodiyotning ulushi ko'proq. O'sha Jahon banki, Xalqaro valyuta jamg'armasining tahlillarida berilganda bu narsa. O'sha yerda qaysi davlatda ko'proq qonunlar mensinmaydigan davlatlarda yashirin iqtisodiyot albatta juda ham qonunlar ishlamaydigan. Qonunlar ishlamaydigan. Qo'l boshqaruvi yoki ko'cha boshqaruvi. O'shanaqa nimalarda. O'zi aslida bugun moliyaviy masalalarda tadbirkorlik faoliyatini yuritishda davlat himoyasida bo'lish xavfsiz. Buni tadbirkorlarga to'g'ri yetkazishda ham gap ko'p.
O'zi umuman bu bo'yicha qanday takliflar ayta olasizlar? Aholiga murojaatlaringiz bo'lsa ham, mana sizlarga imkoniyat. Hozir yuqorida birinchi boshlaganimizda o'sha chek masalasini lavhasi ko'rsatildi-da. Chek berish yoki chek olish, ayniqsa mana xarid qilingan tovarimiz uchun oddiygina chekni olishimiz bir oddiy hol bo'lib ko'rinadi. Lekin buni tagida, zamirida juda katta davlatga foyda tomoni juda ham ko'p. Byudjetni shakllanishiga, byudjetga shunchaki bir qarz qog'oz emas-da. Bir qarz qog'oz emas. O'sha yerda fuqarolarimiz bilish kerakki, mana shu olinayotgan bir qarz qog'ozni orqasida men davlatga o'sha soliqni to'layapman, o'sha burchimni bajarayapman degan bir his bo'lish kerak. O'shandagina ertaga men o'sha to'layotgan xaridim uchun mana to'ladim, chekini oldim, o'shani orqasidan soliq bo'lib boradi. Bu soliqning orqasidan men mana shu maktabni qurilishiga meni hissam qo'shilgan yoki bo'lmasa mana shu shifoxonani faoliyat yuritishda meni hissam qo'shilgan degan bir tuyg'u bo'lish kerakda. O'shandagina biz nima deymiz? Ya'ni yashirin iqtisodiyotni ko'lamini qisqartirishga olib kelamiz. Yashirin iqtisodiyotni qisqartirishda faqat davlat organlarining o'zi kurashib yenga olmaydi. Bunda nafaqat o'sha fuqarolarimiz, tadbirkorlarimiz hamma birdek kurashsagina bu yashirin iqtisodiyot ulushini qisqartirishimiz hamda iqtisodiyotimiz barqaror rivojlanishiga xizmat qilishimiz mumkin. Bu uchun hammada o'sha jamoatchilik nazoratini kuchaytirish kerak deb o'ylayman. Rasmiy faoliyat yuritishni esa o'sha soddalashtirilgan tizim to'liq yaratilgan deb o'ylayman. Birgina masalan ijara tizimida ham oldin ko'pchilik naqd pul ijarasini olib yurgan bo'lsa, endi o'sha elektron ijaradan o'tkazish orqali hozirda daromad solig'i bo'yicha byudjetga juda ko'plab tushumlar chiqdi. Xuddi shunday mana o'zimiz bilan notariuslarda uy oldi sotdi qilamiz. Aslida uyimizni 500 millionga sotamiz, lekin notariusda qiymatini kam ko'rsatamiz. 100 million, 50 million. Ba'zida kam summalar ko'rsatdi. Bu ham o'z-o'zidan shu fuqarolarimiz tomonidan o'sha yashirin iqtisodiyotga o'zi bilgan bilmagan holda aralashib. Uni haqqoniysini ko'rsatsak, soliqni ham otkallasdek bo'ladi-da. Yo'q, juda ko'pchilikda haqqoniysini ko'rsatsa, misol uchun 30 toydan ortiq mulklarini ham kam ko'rsatardi. Bu yerda hech qanday soliq chiqmaydi. Misol uchun men uyimni 2018-yilda olgan uyimni hozir sotsam, hech qachon menga soliq chiqmaydi, chunki 36 oy ichidan o'tib ketib bo'lgan, ya'ni 3 yildan. Shu holatlarda ham kam ko'rsatadi-da. Bu esa o'z-o'zidan o'sha avval shakllangan qarashda bu o'sha qolib ketgan. Bu yerda hech qanday solig'i yo'q bo'lsa ham kam ko'rsatish. Bu esa rasmiy statistikamiz, boshqa o'sha qaror qabul qilish kerak bo'lgan tahlillarimizni noto'g'ri yo'nalishga o'tib qo'yishi mumkin. Xalqimizga, tadbirkorlarimizga aytmoqchimanki, qonunga itoatkor bo'lishlarini, yashirin iqtisodiyotga murosasiz bo'lishliklarini, davlatimizni rivojlanishi uchun, iqtisodiy taraqqiyoti uchun birgalikda kurashish kerakligini taklif o'tmoqchiman. Buning uchun barcha tadbirkorlik subyekti bo'ladimi? Barcha fuqarolar, xalqimiz birgalikda kurashishimiz kerak bo'ladi. Mana shunda buni yashirin iqtisodiyotni yengib o'tishimiz mumkin. Shu bizni tinglab turgan ekran ortidagi fuqarolarimizga aytamanki, yashirin iqtisodiyot bilan soliqlardan qochib, bojlardan qochib, davlatga, millatga, xalqqa xiyonat qilmang. Ya'ni soliqlarni, bojlarni o'z vaqtida to'lang. Va mamlakatimiz rivojlanishi, aholimiz farovonligi, to'kin sochin hayotimiz uchun o'z hissangizni qo'shing. Muhokamalardan shuni angladimki, yashirin iqtisodiyot nafaqat davlatning iqtisodiy hayotiga, balki o'zimizning va eng yomoni bizning eng yaqinlarimizning hayotiga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin ekan. Garchi davlat bizni rasmiy faoliyatga o'tishimizda oson va qulay yo'llarni yaratayotgan ekan, nega shu imkoniyatlardan foydalanmasligimiz kerak? O'zi Yulduzxon e'tibor berayotgan bo'lsangiz, mana tinimsiz O'zbekistonda qurilishlar bo'lyapti, insonlarni farovon yashashi uchun infratuzilma yaratilyapti. Aslida bularni hammasini davlat to'layotgani yo'q, uni biz to'layamiz, odamlar to'layapti. Davlat shunchaki ijro etyapti, xolos. Lekin agar biz yashirin iqtisodiyotga qarshi kurashadigan bo'lsak va to'laqonli o'sha halol iqtisodiyot asosida faoliyat olib boradigan bo'lsak, bu natijalar karrasiga ko'payadi va farovonligimiz ham karrasiga yuksaladi. Ishonamiz, bir kun kelib hammasi bugungidan ham yaxshi bo'ladi, faqat shu kunlarni tezroq ko'rgimiz keladi. Gapiringda bugunga yetarli. Mehmonlarimizga bugungi mazmunli fikrlari uchun minnatdorlik bildiramiz. Rahmat. Ham nogironligi bo'la turib, ham mehribonlik uyiga tashlab ketilgan bolalar ikki karra mehrga muhtoj. Farzandlar borki, ularni ota-onasi yo'q. Ularni yaqinlariga, buvilari yoki xolalariga qaytariladimi shunda? O'sha oilada olmoqchi bo'lganlarga qaytariladi. O'z bag'rimizda o'ssa degan qizlarim bilan birga o'ynab,
birga yursa derdim. Yordam puliga ko'z tikib ham menga bering deb so'rashi mumkin-da, aslida u bola kerak emas unga. Uyunga pul kerak. Bir oyda bir marta reja asosida ijtimoiy xodimlar tomonidan borib tekshiriladi. Bunday nogironligi bor, farzandi bor onalar farzandini ko'chaga olib chiqmaganda, shu loyiha tashqariga olib chiqyapti mana, jamiyatga qo'shyapti.